Alhamdulillah, alhamdulillah robbil alamin. Jidda xalqaro aeroportidan hojilarimizni kutib oldik. Madina Munavvaraga yuryapmiz. Alloh xayrli qilsin. Yo'q olaman. Xush kelibsizlar. Alhamdulillah. Allohga shukr. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakat. Makka mukarramaga xush kelibsizlar. Saudiyaga xush kelibsizlar. Saudiyaga xush kelibsizlar. Alloh xayrli qilsin. Alhamdulillah, alhamdulillah robbil alamin. 26 sanada Toshkent Jidda yo'nalishi bo'yicha uchgan ziyoratchilarimizni kutib oldik. Alhamdulillah, iftor qilgizyapmiz. Madina Munavvaraga yo'l olamiz. Duo qilib turinglar. Alloh safarimizni bexatar, xayrli qilsin, barakotli qilsin. Hamma og'iz ochib iftor qilishlik bilan ovora. Kech kelishdi. Rosa og'iz ocharga zo'r ulgurib chiqishdi. Boishtahoyi taom. Alloh bosib kelgan qadamlaringga xayriyotlar, hasanotlar bersin. Bugungi qiladigan umralaringni haqiqiy xosiyati, mohiyati, fayzu barakoti bilan bersin Alloh. Hojilar duo qilasizlar endi. Chicha hadyalarimiz bor. Ha, birinchi ayollar kelsa, ham erkaklarimiz oz ekan. Birinchi erkaklarimiz olib o'tirishsa, keyin ayollarimiz kelib olishaveradi. Hoji doda duo qilinglar, qani? Bismillah. Amin. Amin. Allohu akbar. Xush kelibsizlar. Alloh rozi bo'lsin. Hoji dodalar kelinglar. Hadyalarimiz bor. Sizni ovosalaringiz inshaalloh biz. Menda. Men sizni videoga olib turman.